سین بدخشان جوز جانان فاریاب و تولقان سین سمرقند سین بخارا بلخ باستانلر چله آنه مهدک عزیز سن آشقانه سین بلن برگوینه برگو استم شیر داستانلر چله. Britaniyaning Manchester shahrida o'zbek tili milliy kuni munosabati bilan yirik tadbir o'tkazildi. Albatta bu tadbirda ayollar va erkaklar ishtirok etishdi. Bunda o'zbek tili ahamiyati haqida so'z yuritildi. Shuningdek, bolalar taronalar va maqolalar o'qidi. Uzoq yillar o'zbeklar orasida shu rivoj bo'lgan urf-odatlar va an'analarni yangi naslga namoyish etish uchun ayrim barnomalar ham bo'lib o'tdi. Ulardan biri ko'kterak namoyishi edi. Xilma-xil rivojlar, rasmiy rivojlarni, an'analarimizni o'rgandim, yangi narsalarni ulardan o'rgandim va bu ishlarni ko'rgandan so'ng o'rtoqlarimga Inglistonda borib ularga aytib beraman. Rasmiy rivojlarni o'rgatmoq uchun xolaliki bu bayramda ishtirok qilsak va chunki avlodimizga oyindasiga ko'proq mufitdi. Shuning uchun keling va xotir tamom an'ana va rasmiy rivojiki hammalar do'stlar omada qilib kelganlar. Juda ham xursandmiz bu ko'rgan rasmiy rivojlardan. Voqiyat xushman bugun kelganimdan. Ayni holda o'zbek va turkiy xalqlarga tegishli bo'lgan mana bunday kiyim-kechaklar ham namoyishga qo'yildi. Shuningdek, barnomaning bir qismida esa o'zbeklarning shu milliy taomlari ham namoyish etildi. Albatta aytilishi joizki, mana bu ko'rayotgan narsalaringizning aksariyati Afg'onistondan bu yerga keltirilib namoyish etilgan. Mahfilda so'zga chiqqanlar buna bunday mahfillarning ahamiyatiga to'xtalib, buni Britaniyada yashovchi va Afg'onistondagi o'zbeklar orasida bir ko'prik sifatida ahamiyati borligini ta'kidladilar. Tilimizni unutmamoq uchun, esimizdan chiqarmamoq uchun, bolalarimizga ularni o'tkazmoq uchun, o'rgatmoq uchun, ko'rsatmoq uchun keldikki, mana shunda bizlarni bir an'onamiz bor, bizlarni kulturimiz bor, bizlarda tilimiz bor. Shuning uchun bizlar shu yerga qatnashganmiz. Va bulardan dunyodan minnatdorchilik etamiz. Ki mana shu yerga keldilar. Shu bizlarda shu tilimizni bildilar, ko'rgan bizlarda shu tilimiz katta bir til ekan, boy til ekan. Juda ham chiroyli bir mahfil o'tdi. Bu diyor g'urbatga, bu mulk musofiratga voqean bu buno bir barnomani olmoq biroz qiyroqdi. Oson demas vatanga agar olarman bo'lsa, nima uchun kabir ijtimo bo'ldi, osonroq bu mahfilni oladi. Bu diyor g'urbatga hammani birgalik qilmoq uchun biroz zamon girdi va juda ham biroz xushmizki voqean bu mahfil juda ham chiroyli bir mahfil o'tdi.